Assalomu alaykum, azizlar. Xo'p, mana yana bizda bitta velosipedimiz bitib tayyor bo'lib chiqdi. Gollandiya Respublikasida ishlab chiqarilgan Sparta nomli velosiped. Xo'p, ranglari qora. Xo'p, rama vilkalari duralyumin. Osqonlari piramida. Спица lari нержавейка, mana oldi tormozlari колодка. Xo'p, bu dinamda yoritgichi. Xo'p, kamera патрушка lari Germaniya. Qulflari bor. Xo'p. Bu 7 tali скорость li. Mana o'rta qismlari nihoyatda keng. Yangi hoji dadalarimiz uchun mazza qilib minadigan velosiped. Xo'p, kimga shunaqangi velosipedlarimiz zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Marg'ilon shahar, O'qchi 4 ko'cha, eski Shanxay oshxonasining ro'parasida. Xo'p, telefon raqamlarimiz 95 li 091 61 60, 90 li 303 20 21. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamizga kun xayrli bo'lsin.